Hurmatli guruhdoshlar, mana qovoqlar ham Ham bo'lmaysan, sen bilan faxrlanadi o'zbek xalqi. Bularning zoti bitta avtomobili bor. Zuhriddin Bekzod Yevrometandan bitta to'y nimaga qarsak yo'q. Yakkabog'dan yana ham homiylar bormi? Shunday farzandini qo'llaydigan. Hokimning nomidan nima bosamiz? bezotasi. O'rtoqlar, eshitdimi? Blogerlar. Qashqadaryoda ikkita hokim bor, haqiqiy mard, prezident sevgan hokim. Bittasi Yakkabog'ning hokimi, bittasi Qarshi shahrining hokimi. Yakkabog' hokimining nomidan ustiga $500 qarshi. Yana bormi Yakkabog'da homiy? Yana borga o'xshaydi Zuhriddin aka. Bir avtomobil. Yevrometan kim? Bekzod akadan bir to'y. Yakkabog' tumani hokimidan $500. Nahotki qarsak chalmasalaringizlar. Zo'rinki. Joning borinki. Luboy joydan vatan ham tanlamaymiz, millat ham tanlamaymiz, irq ham tanlamaymiz. Kel. 3 marta chaqiraman, kelmasang zotini beraman. Arziydi shunga shu yigit. Loyiq shu yigit. Keli Tojikiston. Surxondaryo. Ana o'qani Yakkabog'ning ko'pkarisining qiroli Bakauli, Asli Bakauli yo'qmi shu yerda? Asli Bakaul bormi? Ko'pkaridami? Omadini bersin. Endi kami qolmadi. Prezident farzandi, millatning farzandi. Bitta avtomobil to'y egalarining uyiga faqat xushxabar kelsin. Umuman yomonlik ko'rmang, sportga homiylik qilyapsiz akajon. Baraka toping. Bugun berayotgan mingingiz milliard, trilliard xushxabar kelsin. Duo kelsin. Hoji bobo yotgan joylaridan nur jo'natsin. Ana shunday baraka kirib kelsin bizning vatanimizga. Mana bunday to'ylar, yaxshi kunlar bizning xalqimizga yarashadi. Bormi, yo'qmi? Bitta avtomobil. Yevrometan, bitta ot Bekzod akadan. Sherbeka? $500. Sherbek. Hokimning nomidan $500. Damir akaning nomidan 100 yoshar qo'chqari. Damir oshnasining nomidan 100 yoshar qo'chqari bor. Bormi? So'rang 3 marta bo'lmasa bering. Ha, kiyizda. Bir aylansin davrani. Davrani bir aylantiring. Bir aylantiring davrani. Bo'ldi. Bir davrani yetaklab aylantiraman, zotini beramiz bo'lmasa. Ochib qo'ying. Da qarsak chalinglar yigitlar. Asıl oldingiz. Olqish qani, olqish, olqish. Olqish qani, olqish. Qani bo'lyapti davomda. Qarsak chalinglar, qarsak. Luboy joydan kelsin mana shu polvonlar, Luboy joydan. Ha, Braziliyadan bo'lsa ham kelsin. Nemis bo'lsa ham kelsin.
Surxondaryo bormi? Surxondaryo. Faxring hech qachon so'nmasin. Mana shunday farzandlarni Allohning o'zimizga berganda hammamiz rozimiz. Alloh o'zi seni qo'llab-quvvatlasin. Davraga aytilib o'tmasin, bo'ldi. Polvon duo qilib qo'yinglar bo'ldi, boshqalar so'rayib qolmaydi. Ko'z tegmasin. Doim mana shunday qaddlaringni tik tutib yuringlar. Faxrlaringlar polvonlaring bilan. Ular duo qilib qo'yinglar, barakatlaninglar. Ana endi davrani ochamiz, lotini beramiz. Ochinglar. Qashqadaryo. Hamma rozimi? Davrani katta ochamiz. Muhtaram Aylanmay kurashamiz. Rozimizdan tashlaymiz. Ketdik. prezidentimiz Surxondaryo Qashqadaryo polvonlari. Ko'kdaladan Sherdor polvon. Surxondaryo Sho'rchidan Ikrom polvon. shuning uchun shunday yurtboshimizning borligidan Shohruxjon Ikkalasining zotini nima deydi? $200 bir toyi bor. Olimpiada sovrindori bo'lganingda ham Tojikistondan beradi. avtomobil, samolyot, Nakliga chiqdi. kema, hatta kelma sovg'asi. Bitta qarsak solinglar. Shohruh polvonning bir avtomobil, bir ot. Yevropa hisobidan. To'yxonadan bir ot. Tuman hokimiyat qaboqning haqiqiy narx hokimidan $500. Yana bir do'sini olib keldi. Ta'mir do'stidan bir qashqari xolos. Do'stini beringizlar. Olishga tanishtirilgan davraga chiqdi. Davrani to'yigalari do'stini beringizlar. Nodir polvon. Otasi Rashid Qassobning bir otini Shirma polvon halollik bo'ldi. Ana endi davrani ochib qo'yib. Ana mana uni ochib qo'yasizlar. Davrani ochib qo'yinglar. Tanishtirilgan polvonlar davraga chiqdi. Kiringlar, davrani ochib. Ey musulmon, ochinglar. Qamadinglar, o'nglar. O'nglar. Bo'ldi. Ya tavafda izleyip. Mayli otni ko'zini chiqqan polvonlarga kelsin. Mana Qashqadaryodan ikkita Jalol bor, Dilmurod bor. Kim? Elmurod chiqadi ro'zining iziga. Bobom, otni shu polvonlarga to'lqinni. Jafar.
Bunga ham qo'yaveringda, nima farqi? Mandur. Ikkoviga ham qo'ysa. $200 $200. Ha, keyin qayta ishlatilgan kontent. Qahramon bakovul bormi? Menga unday qilmaydi. Sizga faqat kontent. Men hammasi qo'yaman. Sizni o'zi yetib bayna Yo'q qo'yildi. Mana suya chekdim bo'lib qo'lni ochib ya mayli nimaga qo'lni ochib bayog'a o'zingizga yurib turibsiz qo'lni ochib Shori vaqti tuzatdimi deyman bu. tak men shu yigitga 200 ta qo'ydan beri olishtirolmayapman hozir olishtirgan bilan sizga men olishtiraman hozir ham ko'p chop qo'ydan olishtiraman toping lekin zoq qo'yib beren bitta odamman san orqada turibsizlar mana Mirjalolga kesin bitta kimga kesin Jaloldinga kesin yaxshi almashtirib, buni almashtirib. Nima bilan? Jafar aka. Jafar aka. Yoki Surxondaryo chiqdi. Kim Surxondaryo? Yana kim Surxondaryo? Qaranglar. Nurman polvonlarga kim olishmoqda? Jafar kim Jafar? Surxondaryolik. Buchi. Xo'sh, hurmatli aziz Botir polvon bilan Rifat polvon ham chiqdi. Hozir bularni ham olamiz hozir. Xo'sh, Botir polvon, Rifat polvon ham olaylik qani. Mashaga o'ynatsa. Jalol 5 ta turgan beri olishgan. Haqqiqat olishgan. Ortiq oldilar. Nodirjon mahkam bo'g'wa. Uzoq kutib Kim bilan tanlaysiz Nodir polvon? Qora to'lqin Nodir polvon olishadi. O'zimizga o'zini nasib qilsa xudo olsin. Bir tuya. Yosh bolani kim olib kelchi? Olishmaysizlarmi? Bo'ldi, men hech kimni qo'ymayman. Tamam. Qarishganlar chiqib bo'ldi, barib ko'rding hamma. Olishmaysan bittaga. Пока его уже приедет. No. Var mikrofon, bizde mikrofon. Voy! Yok.
Chiroqchi. Jasur polvon. Surxondaryo O'ral polvon. Bular ham davrani qizdiryapti. Botir polvon, Rifat polvon, bular ham davrani qizdiryapti o'rtada. Tekke mıntı yaptı, ben 5 mıntı beraman. Ha. O zaman Amerikan kamp yaptı.